Хеллада. Хикоя. Надар Думбадзе. Янгули сухумилик грек Христа Александридзийнинг о'g'li. Cho'pday ozg'in, yelkalari turtib chiqqan, qirra burun, ko'zlari charosdek qop-qora. Qo'llari uzunligidan tizzasiga tushib turadigan 14 yoshli bu bola yon atrofdagi tengqurlari uchun naqd Azroilning o'zi edi. Yanguli otasi bilan Venetsian ko'chasida Chalbash daryosining bo'yida yashardi. Onasini eslolmaydi. Chaqaloqligidayoq yetim qolgan. Ota bolaning bor yo'g'i davlatda bir parcha tomorqa, bittagina sigir va eshakdan iborat. Oshko'k, sut qatiq sotib kun ko'rishadi. Yanguli hech qayerda o'qimasdi. Otasining yumushlariga qarashar, ahyon-ahyon eshakda qo'shnilarga sut qatiq tarqatar edi. 14 yoshli bu zolim Venetsian ko'chasida istiqomat qiluvchi barcha ustidan, jumladan xolavatcham Koko ustidan ham tanho hukmronlik qilardi. Bizning tanishuvimiz 38-yilning kuzlarida boshlangan. Temiryo'l kesib o'tiladigan joyda odatdagidek Yangulining to'dasi uymalanardi. Beixtiyor boshim o'sha tomonga og'di. Hozir uyga borishimdan nima foyda? Bolalarga yaqin qolganda qadamimni sekinlatdim-da, atayin engashib, botinkamning iplarini titkilay boshladim. "Ey, skripka!" Yangulining ovozini darrov tanidim. "Nima deysan? Bu yoqqa kel. Ishing bo'lsa, o'zing kel." Yanguli o'zidan ham battar taajjublangan o'rtoqlarga bir qarab qo'ydi-da, asta men tomonga yura boshladi. "Kimligimni bilmaysanmi hali?" deb so'radi va u kishining g'ashiga tegadigan bir ohangda. "Bilaman," dedim ko'zlariga tik qarab. "Bo'lmasa, nega chaqirganda kelmaysan?" "Kim bo'lsan, meni chaqiradigan?" dedim yana bepisandlik bilan. Ammo har ehtimolga qarshi skripka solingan g'ilofni yerga qo'ydim. Yanguli o'yinni ham unutib, bizni qurshab olgan bolalarga bir-bir qarab chiqdi. "Yanguli, kimligini bir ko'rsatib qo'y," dedi bolalardan biri. "Sol Yanguli," deya qo'shimcha qildi ikkinchisi. "Bir shapaloqqina," deb maslahat berdi uchinchi bola. "Oldin zo'rligingni bir ko'raylikchi." Yanguli shunday deb yuzimni bir sipalab qo'ydi. "Qo'lingni tort," deb baqirdim unga. "Olla!" deya hayron bo'ldi Yanguli. "Uni qaranglar-a, papirosni chiqas!" deya Yanguli birdan qo'lini cho'zdi. "Chekmayman. Pulni ol." "Pulim yo'q." "Cho'ntaklaringni ag'dar, o'zing ag'dar." Bolalar pichirlasha boshlashdi. Yanguli dovdirab qoldi, ammo darrov o'zini bosib skripkaga qo'l cho'zdi. "Tort panshahangni!" deb baqirdim skripka ustiga engashib. Lekin Yanguli o'zg'irlik qildi. G'ilofni ochib, asbobni menga uzatdi. "Qani, bironta kuy chalib, bolalarni xursand qilginchi?" "Chalmayman." "Nega bo'lmasa bu daxmazani ko'tarib yuribsan? Esi yo'q eshakmisan? Ber skripkani." Yanguli asbobni orqasiga yashirib, bir qadam tisarildi. "Petya, Femya, Kurlik, Pancho, Tena. Umrlaringizda skripka ovozini eshitganmisizlar?" dedi u bolalarga murojaat qilib. Ular baravariga chuldirashdi. "Radiodan eshitganman," dedi Petya. "Bo'la qol Yanguli, bir ko'rsatib qo'y." Skripkaning ovozini hammadan oldin o'zim eshitdim. Yanguli quloch kashlab turib, skripka bilan boshimga tushirdi. Zing, qars degan tovushdan so'ng asbob ikkiga bo'lindi. Uning qorni xuddi shartta chopib tashlangan qo'lday, nozik simlarga osilgancha lapanglab turardi. Bolalar xoxolab yerga dumalashdi. Yuragim go'yo to'xtab qolganday bo'ldi. Miyamga qon urildi. Quloqlarim bitib qoldi. Men hech narsani eshitmas, sezmas edim. Faqat qornini changallab kulayotgan bolalarni, pichoq bo'lgan skripkani va Yangulini turtib chiqqan ozg'in iyagini ilg'ardim xolos. Birdan bor kuchim bilan ana shu iyak ostiga musht soldim. Es xushimni yig'ib olganimda Yanguli ko'prik ustida o'tirar, menga hayratomuz tikilgancha o'ng qo'li bilan iyagini ishqalar edi. Bolalar churq etishmasdi. Shartta burilib uyga jo'nadim. O'sha kuni kechqurunoq qo'shnimiz va Yangulining o'ng qo'li hisoblanmish Petya majaqlangan skripka bilan g'ilofni uyimizga olib kelib, ostonaga tashladi-da, quyonni suruvordi. Fog'oni falakka chiqqan xolam avval Petyani, so'ng Yanguli Aleksandridzini, oxirida
o'zimni bisotida bor yomon so'zlar bilan qarg'ashga tushdi. Hay, yer yutsin seni, Petya kasofat. Iloyim, bo'yninginang g'orda chirsin. Sen ham bir ko'katfurush otang ham bir. Senlar skripkani qadriga yetasanlarmi? Paganinimi? Stravyariymi? Arrakashmi? Senlarga baribir. Eng avval sening go'shtingni qiymalash kerak edi. Yanguli Aleksandridi, hayf senga musiqa. Eshakning hangrashini eshitib katta bo'lgan bola musiqani tushunarmidi? Hammasiga uyimdagi yangi bezori aybdor. Mana shuni oyog'idan osish kerak. Opa jonim Aniko, o'zimning tashvishim yetmayotuvdimiki, yana mana u g'urbatni boshimga balo qilib tashlab ketding-a? Nima gunoh qildim ey Parvardigor? O'sha kuni musiqa olamidagi sarguzashtlarimga nuqta qo'yildi. Hayotimdagi yangi davr, yashash uchun kurash davri boshlandi. Ertasi kuni Yanguli bilan Petya bizni maktab darvozasi ortida qarshi olishdi. Yanguli qora satin ko'ylagini yechdi. Keng, taran ko'ylagini ko'rib seskanib ketdim. Bu ham mayli. Chap to'shining ustiga ko'kish rangda naqshlangan lotin harflaridagi yozuv meni negadir butkul dovdiratib qo'ydi. Hellatos. Yanguli Petyaga grekchalab bir nimalar dedi. Petya miq etmadi. Yanguli yana takrorladi. Petya istamaygina ikkala cho'ntagidan ikkala kattakon toshni chiqarib bir chetga uloqtirdi. Yanguli Kokaga qaradi. Koka shosha-pisha quruq cho'ntaklarni ag'darib ko'rsatdi. Boshladik, dedi Yanguli. Boshladik, dedim men ham. Olishuv 2-3 minutgina davom etdi. Men mushlarimni tugib, Yanguli esa 5 panjasi bilan urardi. Men urganda ovoz chiqmas, ammo Yanguli har tushirganda atrofdan qarsillagan aks sado kelardi. Petya Yanguliga grekchalab dalda berar, Koka esa menga gurjinchalab bidirlar edi. Kalla qil, Jamol, kalla qil. Muslashganda kalla qilish nimaligini o'zim ham bilaman. Biroq Yanguliga yaqinlashib bo'lmayotgan edi. Uning chayir, terlangan gavdasi har gal sirg'alib qo'limdan chiqib ketaverardi. Yana bir qarsillagan tovush eshitildi-yu, burnimdan tizillab qon otildi. Qonni artgunimcha Yanguli tag'in bir marta tushirdi. Natijasi shu bo'ldiki, xuddi kecha Yanguli ag'darilgandek gup etib yerga quladim. Faqat bitta farqi bor. Hozir men turadigan holdaman, ammo Yanguli kecha o'rnidan tura olmagan edi. Nima bo'lganda ham bugungi olishuvning yakuni ma'lum. Men yutqazdim. Yanguli biroz kutib turdi. Mushlashishni davom ettirish niyatim yo'qligiga ishonch hosil qilgach, shoshmasdan ko'ylagini kiya boshladi. Nigohim yana ko'ksidagi g'alati so'zga tushdi. Hellatos. Ertasiga maktabga bormadim. Yuzimdagi shish va momataloqlarni davoladim. 3-chi kuni temir yo'l kesib o'tiladigan joyda Yangulidan boshqa deyarli butun mahallaning bolalari to'planib turganini ko'rdik. Ular bizni xushtak va tahqirlar bilan kutib olishdi. Yanguli amirona ishora bilan hammaning ovozini o'chirdi. So'ng bamisoli qabila oqsoqoliday o'z qavmiga yuzlanib tarixiy nutq irod qildi. Bolalar, men Yanguli Aleksandridi, sizlar saylagan sardor. Sizlarga Venetsian ko'chasining xur farzandlariga murojaat qilaman. Ruparangizda Tbilisilik rangpar laqma bilan uning jiyani, vatan va qabila xoini Mishqi Koka turibdi. Mana shu rangpar kelganda bizning mehmondo'stligimiz va muruvvatimizdan bahramand bo'lish o'rniga xudo saylagan yerimizni, dengizimizni, jamiki daryolarimiz, oltin va kumushlarimiz, o'rtoqlarimizni o'ziniki qilib olmoqchi. Bas qil maynavozchilikni, dedim uning gapini bo'lib. Mushlashamiz. Bugungi olishuvimizga faqat eshak shohid bo'ldi. Mushlashish uzoq davom etdi. Har qancha urinmayin Yanguli o'zg'irlik qildi. Birinchi zarbani u berdi. Men yiqilmadim, faqat chayqaldim xolos. Ikkinchi marta hamla qilganida chaqqonlik bilan gavdamni orqaga tashladim. Qo'li burnim yonidan shuvillab o'tib ketdi. Ammo u shu qadar shiddat bilan quloch otgan ediki, muvozanatini yo'qotib, munkaygancha bir qadam oldinga tashladi. Shunda, o'sha birinchi bor mushlashganimizda bo'lganidek, ozg'in iyagi o'ngimga kelib qoldi. Men ham o'sha iyak ostiga qattiq mush soldim. Yanguli yiqildi. Bir muddat qimir etmadi. Biz bir-birimizga uzoq tikilib qoldik. Pishillab nafas olayotganimizni har ikkalamiz ham eshitib turardik. Men Yangulining yana hamla qilishini kutardim. Ammo taajjubki, u mushlashishga menda na xohish, na kayfiyat qolgan edi.
Biroq endi hech qachon Yanguli menga zo'ravonlik qilolmasligini ham bilib turardim. Bas, dedi Yanguli kutilmaganda. Bo'pti. Men ham rozi bo'ldim. Lekin ertaga bolalarning oldida mushlashamiz, deya qo'shib qo'ydim har ehtimolga qarshi. Keragi yo'q. Zo'r bola ekanligingni bolalarga o'zim aytaman. Lekin bilib qo'y, birinchilikni senga bermayman. Keragi ham yo'q. Xohlasang, ikkinchi bo'la qol. Menga hech narsa kerak emas. Sening yo'ling boshqa, mening yo'lim boshqa. Men ketishga chog'landim. To'xta, bunaqasi ketmaydi. Har kuni mushlashavermaymiz-ku axir. Keyin kelishib olaylik. Ertadan boshlab faqat so'kishamiz. Kim qoyillatsa, o'sha g'olib. Mayli, roziman. Mana, yana bolalar qurshovidamiz. Bu gal o'rtamizda dahanaki jang avjiga chiqqan. Jamol, eshak miya. Yanguli, ko'kat furush grek. Tbilisilik mishqi. Eshak boqar. To'ng'iz. Chirgan bodring. Toshbaqa. Itbaliq. Meduza. Ovsar. Paganini. Bisotimdagi haqoratbop so'zlar tugadi. Yanguli kulib turardi. Navbat meniki edi. Bo'la qol, yutqizasan, deb turtkiladi Koka. Menda boshqa yo'q. Onasiga o't. Yo'q, onani aralashtirib bo'lmaydi. Shene deda vatire degin. Uya joy yo'q buni. O'rchasiga nima degani? Sen gruzinchasiga aytaver, u baribir tushunmaydi. Koka hol jonimga qo'ymasdi. Yanguli, sheni deda vatire. Gruzinchalab shunday dedim-u, javobini jon xovuchlab kutib turardim. Imana su ine prostikasa ineka jamol. Sezdimki, Yanguli ham onamga til tekisdi, ammo bu so'zlar shu qadar shuxshohang, shu qadar yoqimli eshitildiki, go'yo u go'zal bir qo'shiqni boshlagandek bo'ldi nazarimda. Men yana takrorladim. Sheni deda vatire, Yanguli. Imana su ine prostikasa ineka jamol. Bu hol yarim yilcha davom etdi. So'ng ehtiroslarimiz asta-sekin so'ndi. Ikkalamizning ham haqorat repertuarimizda bittayu bitta jumla qoldi. Har uchrashuvimizda men sheni deda vatere yanguli derdim. U bo'lsa imana su ine prostikasa ineka jamol derdi. O'sha kuni Yanguli sut olib keldi. Hovlida unga ko'zim tushdi-yu taniy olmay qoldim. Basharasi momotaloq bo'lib ketgan edi. Nima bo'ldi? Deb so'radim ajablanib. Aql bovar qilmasdi. Bu atrofda Yanguliga kim qo'l ko'tarishi mumkin? Yoki bironta kattaroq yoshdagi odamning ishimikan bu? Hech narsa, dedi u chetga qarab. Aftingni bir qaragin. Hech qisi yo'q, dedi u jilmaydi. Kim ekan u mushtim zo'r? Otam. Otang? Otam. Nima gunoh qiluvding? Deb uni shishib ketgan chakkasiga avaylab qo'limni tekkazdim. Sababi bor-da. Nima ish qilib qo'yding? 3 kundan keyin Suxumiga Gretsiyadan paraxod keladi. Bu yerlik greklar Elladaga qaytishyapti, otam ham. Xo'sh, nima qildi? Ketmoqchi emasman. Otamning gapiga qaraganda bizning vatanimiz, ona tuprog'imiz o'sha yerda. Bizni ajdodlar ruhi chaqirayotganmish. Bu nidoga quloq solish shart emish. Nega birga ketmoqchimasan? Deb so'radim astoydil taajjublanib. Yangulidan ancha vaqtgacha sado chiqmadi. Qandoq tushuntirsamikin, deya gap boshladi u nihoyat. Onam yo'q, hatto eslolmayman ham. Otam uzun kun tomorqada yoki tirikchilik tashvishida. Men ko'chada, Venetsian ko'chasida katta bo'ldim. Mening vatanim, mening Elladam bu Suxumi ko'cha, Chalbash, bu Koka, Petya, Kurlika, Fema, Qora dengiz, ko'prik. U bir yutinib oldi va davom etdi. Bu Mida. Qolaversa, sen. Midaning ismini mening oldimda Yanguli birinchi marta tilga olayotgan edi. Ammo men Mida bir abxaz kishiga turmushga chiqqan grek ayolining qizi ekanini, Suxumida undan go'zal qiz yo'qligini, Yanguli uni yaxshi ko'rishini bilardi. Tushunding menda? A'zoi badanim chimirlab ketdi. Bunaqa so'zlarni umrimda birinchi marta eshitayotgan edim. Bu nima bo'lmasa, men Yangulining ko'kragini ochib baland ovozda o'qidim. Xellados. Bu naqsh jamol vatan ichkariroqda, naq yurakning o'zida. Yanguli qo'lini ko'ksiga qo'ydi. O'pkam to'lib tomog'imga achchiq bir narsa qadaldi. Unga yana bir nimalar demoqchi edim-u, ammo Yanguli eshagini nuqtasidan yetaklab hovlidan chiqib ketdi.
Suxumiyliklar o'zlari bilan et tirnoq bo'lib ketgan qadrdonlari greklar bilan xayrlashishdi. Greklar allaqachon nuqraday oppoq Poseidon kemasiga chiqib olishgan. O'sha yerdan turib qo'l silkishar, grekcha, ruscha, gruzincha, armancha lafzda bir nimalar deb qichqirishar edi. Men bolalarga qo'shilib, sohildagi panjara devorga qapishgancha nigohim bilan Yangulining izlay boshladim va uni topdim. Egnida o'sha o'zi yoqtiradigan oldi ochiq qora satin ko'ylak. Yanguli, Yanguli deya qichqirishga tushdim, qo'l silkitib. Yanguli kuzatuvchilarga uzoq, juda uzoq razm soldi va birdan meni ko'rib qoldi. Ikkala qo'lini baland ko'tarib nido berdi. Jamol, ego agapo imanasu jamol. Oyingni yaxshi ko'raman. U grekcha nimadir deb baqirdi-yu, ammo menga qo'shiq aytganday tuyuldi. Tag'in shu narsani sezdimki, nazarimda kemadan qochib ketmasin debmi, onasi uni biladigan mahkamdek ushlab turardi. Yana uning qo'shig'ini eshitishga, yana unga mo'ltirab turishga bardoshim yetmadi. Kemaga ters o'girildim-da, yig'lagancha uyga jo'nadim. Oradan bir kun o'tib, Kelasuri daryosi quyilish joyida dengiz to'lqinlari bir bolaning jasadini sohilga chiqarib tashlabdi. To'g'rirog'i uni keksa baliqchilar suvdan tortib olib qumga yotqizishibdi. So'ng murdaning kimligini aniqlash uchun shu atrofda o'ynab yurgan bolalarni chaqirishibdi. Marhumning basharasi shu qadar dabdala bo'lib ketgan ediki, uni hech kim tanimabdi. Uni men tanidim. Chap to'shining ustidagi Hellados degan sehrli yozuvni ko'rgandan keyin tanidim. Nafasimni ichimga yutguncha sohildan, so'ng temiryo'l bo'ylab, keyin Venetsian ko'chasidan to'xtovsiz yugurib telbalarcha uyga otilib kirdim. Ha, nima bo'ldi? Xolamning kapalagi uchib ketdi. Nina xola Yanguli qaytib keldi. So'ng xolamning oldida cho'kkalab, oyoqlarini quchoqlagancha, ho'ngrab yig'lab yubordim.